Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli akalar va chorva ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan, xudo xohlasa, mana navbatdagi videomizni chiqaryapmiz. O'zimizni местный novvoschalarimiz, yeb icharlari, yurish turishlari hammasi sog'lom. Kimgadir ma'qul bo'lsa, ma'qul kelsa, xudo xohlasa, nomerlarimizni qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Mana orqalari ham, xudo xohlasa, to'rt burchak, ozg'in uch burchak emas. Hammasi sog'lom, dala moli. Yeb icharlari ham, xudo xohlasa, bemalol kelib ko'rib, tekshirib olish imkoniyati bor. Narx navolari o'ta ham yengil. Narx navolari, xudo xohlasa, soni 20 bosh. 20 boshda bir joyda olaman degan aka ukalarimizga 13 million 150 ming so'mdan kami bor. Bir joyga bo'lsa, eng baland narx navosiga ichidan 2 dona bor, 14 million so'mdan 2 dona bor. 14 million so'mdan chiqarib beramiz. Eng past narx navosiga har doimgidek yana 12 million so'mdan chiqarib beramiz. Eng past narx navosiga bir dona bor, 12 million so'm. Xudo xohlasa, qolganlari aksariyati bu yerda 13 million, 13 yarimlik mol ko'proq. 13, 13 yarimlik mol. 13 million 150 dan bir joyga bo'lsa, xudo xohlasa, kami bor, bir joyga bo'lsa. Kam bo'lganda qanday? Unda qarang, aytarli summa emas. O'zi tushunib olasizlar, adashmasam, hozir narx navolardan. Eng past narx navosi 12 million. Mana bir dona bor. Mana shu navosimizni 12 million so'mga beraveramiz. Orqalari ham, xudo xohlasa, kelishgan, puliga yarasha mol. Eng baland narx navosiga 14 million so'm, 2 dona bor. Undan ham. 13 milliondan bo'lsa, bir joyga bo'lsa beraveramiz. 13 million 150 dan aytman, 13 milliondan bo'lsa beraveramiz. Undan pastga xudomiz chiqmaydi. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, mana, xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Narx navolari menimcha yo'lda chiroyli. Ichida birortasinin biror joyda aybi, nuqsoni bor emas. Hammasi sog'lom. Kichkina mollar emas. Ichida tish buzgani ham, buzmagani ham bor. Yana kelganda bemalol bir qator ko'rib, tekshirib olish imkoniyati bor. Manzilimiz Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Nomerlarimiz 99 490 33 44. Hammasi sog'lom. Birortasinin biror joyda aybi yo'q. Yana qanaqadir ma'lumot kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nasiyaga savdo yo'q, moshinga barter yo'q, faqat naqd pul. Nasiya, moshinga barter bo'ladi degan aka ukalarimiz iloji boricha telefon qilmasalar ham bo'laveradi, chunki variantimiz yo'q unaqa. O'zlaringizni ham, bizni ham vaqtimizni olgan foydasi yo'qroq. Faqat naqd pul. Variantga ishlamaymiz, nasiyaga savdo yo'q.